Otasi bilan onasini boqib turgan yigit onam-ku deb onasiga bir yaxshi ko'z bilan qarasa debdilar sallallohu alayhi vasallam. Bitta hajji mabrurni savobini Alloh unga ato qiladi. Hajji mabrur degani dargohida qabul bo'lgan hajdir. Hali hajga boradi ko'p odam. U qabulmi, Alloh biladi. Onasini, otasini boqib turgan yo bittalarini shu malol olmay xizmatini, oyijonim deb, shu mani onam deb tikilib qarashi bitta hajji savobini oladi debdilar. Sahobalar aytdi, 100 marta qarasachi bir kunda 100 ta hajji mabrur savob bor dedilar. Allohu akbar dedi sahobalar. Allohu akbar. Qaysi ishga buncha katta savob bo'ladi, ha?